Aka, qorimanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Necha pul beryapsizlar mana buni? Ketmoni 22 mingdan olti arig'ikimi? Buchi, bu nima edi bu? Bu ham ketmonmi? Necha pul beryapsiz? 13 ming to'g'ri. 13 ming so'mdan. Xo'p, joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, hormanglar. Necha pul ekan bu, hoji aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 26 ming so'm beryapti. 26 ming so'm. Xo'p, ketmon bu bir qator ekan. Gap yo'qki, bo'lar shunaqa narximi? Bugungi sana 24-oktyabrmidi? Gap yo'qki, Alloh bozoringizni bersin. Xo'p, aylaninglar. Oz. Assalomu alaykum, hormanglar aka. Husayni necha pul ekan? 15 ming so'mi bo'larimi? Oxiri shunaqa. Xullas, bozorda odamni ko'ryapsizlar. Bugungi sana 26-oktyabr bo'ladi. Uzumlarning narxi ko'tarilib qolgan. Xullas, Food City'damiz. Like bosib tarqatib qo'yinglar. Oltiariqda turadigan ko'kalarga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, massalom.